Alloh bergan. Lekin ko'rsatyapti bunda. Oyisi ko'rsatyapti. Bizni qizchamiz. Qizmi? Ha, Aniq qizi. Aniq qiz, oyijonisi. Lekin bu birinchisida lekin haftasi o'g'il tushdi. Ha, o'xshayapti deyishgandirda. Qizi. Mana oyoqchasini o'rtasi. Mana bu kindikchasi. Вот ikkita oyog'ini o'rtasi, ko'ryapsizmi? Уже siz 20 haftadasiz. Bunda katta bo'lib bulbul bilan мошонка osilib turadi-da. A mana buni da, mana bu endi kindigi. Kindikchasi birikib turgan joy, ko'ryapsiz? Mana ikkita oyoqchasini o'rtasi. Да. Bizga очень mana farqi yo'q. A, o'zi manimcha boshqa farzand rejalashtirmagan bo'lgansizlar sizlar, to'g'rimi? Yaxshi. Hozir yoshingiz nechida shunda? 40da? Молодец. Qo'rqmasdan ish qilib poliklinikada urishmadimi? Yaxshi, mayli. Eson omon bag'ringizga bosib oling. Asosiysi.